Vijdon aytdi. Ketsa ketar, yurak aytdi. Balki sevar, umid aytdi. Balki kutarmiz, g'urur aytdi. Balki yetar. G'am ko'rmayin ko'zingizda otam, ishonch bordir so'zingizda otam. Suyanganimsiz, ishonganimsiz, yuribmanda davringizda otam. Ajoyib, bitta duo qiling, mana shunaqa mashina olib. Amin, amin, ilohi amin. Robbana hab lana min azvajina zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allohim, o'g'limga shunaqa mashina, bundan ham zo'r. Aybimni izlab to'ymadingiz hech. Tinmadingiz mendan nolishdan. Yoqmasam ham mayli endi, ey, charchaganman ko'ngil olishdan. Man uchun pul qimmat emas. Gugurt chaqsa yonib ketadi. Man uchun uy qimmat emas. Yer titrasa qulab ketadi. Man uchun jon qimmat emas. Ajal kelsa olib ketadi. Senga xiyonat qilmaydigan ikki tabarruk zotlardan biri albatta ota bo'ladi. Ақша табарсың, үйді саларсың, уланып аларсың. Сен гитарист, ал Ota ona sizni qanchalik yaxshi ko'rishligini faqat ota ona bo'lganda bilasiz. Otangizni, onangizni ba'zan yuzlariga bir uzoqdan termilib qarang. Avval qanday ediyu, hozir qanday holat. Senga xiyonat qilmaydigan ikki tabarruk zotlardan biri albatta ota bo'ladi. Man uchun pul qimmat emas. Gugurt chaqsa yonib ketadi. Man uchun uy qimmat emas. Yer titrasa qulab ketadi. Man uchun jon qimmat emas. Ajal kelsa olib ketadi.